O'z vaqtiga legenda bo'lgan, haligacha obrazini tushirmagan bugungi обзор imizda Nexia 1imiz sotuvda. Birgalikda полностью обзор ni ko'rib chiqamiz endi. Hurmatli mijozlarimiz, mashinamiz tashqari tomonlarni ko'rishingiz mumkin. Urilgan, qirilgan, sig'ilgan joylari yo'q. 99% ga краска si родной. Mashinamizga 4 ta мягкий balon qo'yilgan, o'zini родной diskalariga. Salon holatini ko'rishingiz mumkin. Mashinamizga 4 ta Fiat original oynalar qo'yilgan, salonchalar ham tiniq holatda bo'lib turibdi. Bunaqa shaharda ham chiqavermaydi. Mashinamizni пробег ga keladigan bo'lsak, 73 mingta bo'lgan, konditsionerlarigacha hamma joyi законно ishlab turibdi. Hech qanaqa aybi yo'q. Olib faqat haydaysiz, tayyorini haydayman, menga xarajat kerak emas deganlar uchun marhamat. Mana bu bo'ladi orqa salonlar, orqalar ham juda ham аккуратный holatda, o'zini родной чехол larda. Mana shu antennachalarni eslaganlar bo'lsa, videoga bitta like bosib, срочно Nexia 1ni chinakam muxlislarga jo'natib qo'yamiz. Bagaj holatini ko'rishingiz mumkin. Bagajlar ham аккуратный holatda, mashinamiz benzinda, запаска larga joyida turibdi, baron. Moshinchamizni ko'rdingiz, полный haydashga tayyor. Motor, коробка, ходовой larga umuman ishi yo'q, olib faqat haydaysiz. Menga tayyora kerak degan mijozlarimiz uchun marhamat. Narxi 5800 dollar, yana kelishadigan joylari bor. Qiziqqanlar bo'lsa, pastdan telefon qoldiramiz, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Narxlarni kelishtirib, chiroyli qilib beramiz. Bu Nexia'miz yoqqan bo'lsa, videoga bitta like bosib, Nexia chaqilarga jo'natib qo'yinglar, ko'rib maza qilsin.